3 vagon gelipti. İnan şu yerden görünedi inan. Aryan tarafında onda sklat var. Aşağı sklata xudo xolasa bugün 3 vagon Amapoz geldi. Hurmatli obunachilar, sizlar ne uchun arzon bo'lib turgani sababini tushuntiraman. Bellar stansiya bilasizlar. Stansiya hamma narsa vagonda keladi. Vagonda kelingan narsa birinchi qo'l arzon bo'ladi. Ko'rib turgan bo'lsangiz ina pryamoy vagonda keladi. Bu endi bilasizlar, biroqlar rep aytarlar, kechki hayot, kechida klubda degan. Bolalar tushirib yotibdi ekan hozir. Bas. Uzovut ham shonda, vokzal ham shonda, hammasi shu yerda. Adresini bilib oldingizda bemalol agar bizani boshqa yerdan ko'rib turganlar bo'ladigan bo'lsa, sizlarga arzon birinchi qo'l Amapoz kerak bo'ladigan bo'lsa, ina arzon vagonda kelib bosilib yotib, chalim kerak bo'ladigan bo'lsa. Eng asosiysi ko'pchilik masalan Nukusdan kelib ketibdilar, Hazars taraflardan kelib turib olib ketibdilar, Xivodan kelib turibdilar. Fermerlar bosib ketib yotibdilar. Obunachilar, arzon narxlarda. Telefon nomerlari shu yerda bo'ladi, o'zlarini call centerida. Telefon orqali ma'lumot olaverasizlar. Baholari kerak bo'ladigan bo'lsa. Keyin Instagram profili bor. Shu yerda Instagramni o'tinglarda obuna bo'lib qo'ysangizlar, yanada arzon olasizlar, xudo xolasa. Obunachilar, yenglaylar. Bu yoqda vokzal ham bor, xudo xolasa. Bu yerdan tushsa ham bo'ladi ekan, tushib piyoda borsa ham bo'ladi ekan. To'g'ri, poyezd yo'li bilan atrofning go'zalligini qaraydik balanddan qaraganda. Endi manzilda hamma ko'rib tursizlar, agar shavatli bo'lsangizlar, bu yerni bilasizlar, agar boshqa yerda bo'ladigan bo'lsangizlar, bu yer stansiya Paxtakor mahallasi deb aytiladi. Zagazonning yonida o'zi. Sizlarga ko'rsatdim. Baland ko'pir shohda Urganchdan kelasizlar, Gullandan kelasizlar, bu yon tarafda. Bu yoqda Shavat markazidan kelasizlar. Bu voyadan tushib borasizlar to'g'ri yo'ldan. Yo'lda Aryamni aylanib borsangizlar bo'laveradi. Esa obuna bo'lib qo'yinglar. Men boring kanalga like bosib, videoni tarqatib qo'yinglar esa. Sog' bo'linglar.